Qiyshayma, qiyshayma, uxlab qolma. Nimaga qiyshaymayman? Yo'q, nimaga qiyshaymayman? Nima qilding uxlab qolib? Yo'q, nimaga biza hammadan keyin ketishimiz kerak? Hammadan kech qolib. Sababi sen uxlab qolganing uchun. Mazza, ishlasa. Bo'pti, bosh qotirma, turma, vaqt tashib tashlaymiz. Tasha o'zing. Bo'l, bo'l, ol bittasan, ha. Nima paket bu? Shundan keyin sergeliga tashlab ketaylik. Jasur, sen jinniroqmisan? Qanaqa Sergeli, Yunusobodgacha? O, chapga qayil. Ay, Sergeli, Yunusobod bir qadam shu tashlaymiz. Qanaqa bir qadam? Namincha bo'ldi, jimki. Sani deb kech chiqdi o'zi. Yana qanaqa Sergeli? Qosim aka, o'zingiz yo'q ekansiz, jiyanlarga tashlab ketdim, sanab olarsiz. Bo'pti. Bo'ldimi bu yoq? Yo'q, bo'ldi, ketdik. Обед qilaylik. O'zi endi chiqding urushga, baraka topur, soat 11 bo'ldi hali. Qo'l ochdida. Yo'q, ketdi, yo'q. Kim? Ha. Arzon so'rayaptim. Berish kerak-da. Qanchaga deb olding o'zi? Hop, qancha bo'ldi? Sen betayinsan, boru rostini. Ishlayapman-ku, sal tushunsa bo'ladi u ham. Quvuradi har kun, namincha. Ha, 3 oyga ham cho'zadimi turishi? Oy. Ana endi обед qilsak ham bo'ladi. Nima yeymiz? Mana shunda bitta joy borib keling. 1 soatda qaytaman. Sen обед qilib tur. Sen odam bo'lmaysan, ishlaysanmi o'zi? Hop, обед vaqti-ku, обед vaqtidan men o'zimni hisobimdan borib kelaman. O'zing bilasan, men kafega tashlab ket. Orqaga ketaman, demashdi shu. Ey, kimning? Hop ketmagin. Ani Mahita Achako suvlari bor-u. Shuni men olib kiraman shaharga. Yo'q, qanaqa bitta ikkita xohlasangiz 3-4 blok chiqarib olaman. Bolalarga aytaman, bolalar. Qo'y telefoningni. Hozir to'xtab turing, men qilib olaman. Qarasan, nima unaqa bo'lasan? Yo, nima oliftagarchilik qilib nima bor? Gapni qo'yma, qop deb qo'yma. Hop, bilib qolsa uyalmaysanmi o'zing? Hey, ikkita blok chiqmayapti. Men chiqib qo'ydim. Yo, behazil. Yetmayapti hozir ikkita blok. Qanaqasiga yetmaydi? Ha, nima qanaqasiga? Tush, qara o'zingdan. Bu yoqqa 6 ta berishimiz kerak. 4 ta turibdi. Oxirgi lokatsiya. Qani ikkita? Ertalab sanab olib chiquvmiding? Menga shu gaping gapirmagin. Rahmatullaga ham sanab berdi. Men ham sanab oldim. Men sanoda adashmaganman shu paytgacha. Bo'pti, ne his qilasan? Склад mana bitta olamiz, tashlab ketamiz. Jinniroqmisan? Ikkitani topish kerakmi? Hop, склад mana bu yerda bo'lsa ham, boya qayerqa boruvding? Bitta joyga. Qatga. Ay, bitta joyga de bu. Hop, qatga nomi bormi? Mashinani ochiq qoldirgandirsan balki. Yo'q, qoldirmagan. Qayerqa bording? Sanga nima, nima terga urasan? Borgim keldi, bordim. Qizlaringga tashlab kelgansan ikkita blok, gref qilib. Sandan kutsa bo'ladi. Men sendan bu gapni kutmadim. Ishingdan, mashinangdan, boshingdan qolsin. Bu et oyligimni olib qolsin. Nima keragi bor endi shu gapni? Bolalar. Oranglardan qora mushuk o'tdimi? Bitta ham ariza yozgan. Bitta ham o'g'irlikda ayblagan. Yaqin do'st edilaring. Keyin shu 2 blok suvni men o'g'irlagan bo'ling, men olgan bo'ling. Men to'layman o'shani pulini. Gap pulda emas-da shaxsga. Nima bo'ldi? Bir chiroyli bir do'st edilaring. Ol, ko'tar, kim? Gaplash. Ha, Fozil aka, assalomu alaykum. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir quvaraman sizga, Fozil aka, xo'p. Nima deydi? Yo, bo'ldi, topildi. Ha, boya Fozil akam do'konlarga ikkita blok ko'proq tushirib yuboribman. Man tashqarida bo'laman. Bo'pti. Uzr. To'g'ri. Betayin bo'lishim mumkin. Lekin men o'g'ri emasman. Unaqa xayolga bormagin ikkinchi. Rostdan betayin bo'lsang ham, lekin hozir yaxshi gap gapirding, jonim. Po'lat bo'lib ketdingiz-da, Asadbek bo'lib ketdingiz-da. Arizaga nima deb yozding? Men Rustamov Jasur, o'l savodsiz, u ismingda Jasur bo'lmaydi, u harfi bo'ladi. Jasur bo'ladi ismingda, u harfi bor. Turshi. Sanga nima? Zato men sanga o'xshabchi sanashni bilaman, hopmi? Hop, chalg'ib ketdimman man ham namuncha. Mana qara, bo'pti. Xafa emasmisan? Yaxshimi hammasi? Ko'ramiz. Bo'ldi, o'zing olma. Ertaga ishga vaqtli chiqaylik-da. Vaqtli bo'shaylik. Etbetga boramiz o'tirgan. Ertaga obeddan keyin chiqaman. Ishim bor ertalab. O'zingni ovurmagin. Sen o'zi rosa ariza yozgin, bo'shagin ishdan. Erta obed olib berarsan. Bor, qanaqa obed?